rezultat bo'lmayapti oxirida. Chang bartaraf etilmayapti. Aholi o'rtasida allergik kasalliklar tarqalayapti. Весь народ просит вас, пожалуйста, вас просим. Ruslarga yaratib bergan, mana endi o'zimizni o'zbeklar xor bo'lyapti. Bolalarning yuzini ertalab qarasangiz, beti changga botib qoladi. Hovli supurib, bir kurak sement bilan albastr supuraman har kuni. Uy joylarimiz hamma yo vayron bo'lib ketgan, suvsizlikdan cho'lib ketgan. Qayerga borsam topshirib yubor, bu bolangning kelajagi yo'q deydi. Hech narsa yo'q, quruq dashtda yashayapmiz. Hamma yoqda tekshiradi, lekin 10 yildan beri hiç qanday bizga natija yo'q. Bu yerdagi boshliqlar hammasi sho'r suvli emas, bari puli ko'plar. Kecha yuvganim va yuvgandan keyingi qolgani bor. 50% havoga, atmosferaga qo'yishadi. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston tumani Sho'rsuv mahallasida istiqomat qiluvchi bir guruh fuqarolarning hududda faoliyat ko'rsatayotgan ba'zi ishlab chiqarish korxonalaridan chiqayotgan zararli tutunlar atrof muhitni ifloslantirayotgan yig'idagi video murojaati e'lon qilindi. Fuqarolar murojaatlari asosida hududdagi vaziyat yuzasidan viloyat hokimi Xayrullo Bozor boshchiligidagi tuman sektor rahbarlari, viloyat ekologiya boshqarmasi mas'ullari, tegishli tashkilot mutaxassislari hamda jurnalistlar va blogerlar ishtirokida o'rganishlar tashkil etildi. Mahallada bo'lgan viloyat rahbari aholi vakillari bilan uchrashib, ularning dardu tashvishlarini, muammolarini tingladi. Mahalla ahli asosan hududda faoliyat ko'rsatayotgan ishlab chiqarish korxonalari va sexlardan chiqayotgan chang hamda boshqa zararli moddalarning salbiy ta'sirini kamaytirish bilan birgalikda hudud infratuzilmasini yaxshilash, mahalla hududida bolalar maydonchasi qurish va oilaviy poliklinika faoliyatini rivojlantirish, uy-joy va moddiy yordam kabi masalalarda ham murojaatlar qildilar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Shurod Esanov. Hurmatli do'stlar, Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan bo'lgan murojaatga asosan bizning jamoa Shurod Esanov komandasi hamda Vodiy 24 tahririyatini muxbirlari o'z joyiga yetib borib, murojaatni o'rgangan paytda atrof muhitni juda ko'plab zararlantirilayotganligini aniqlashgan hamda ijtimoiy tarmoqqa berganmiz bu masalani. Ya'ni O'zbekiston tumanini hokimini tanqid ostiga olgandik. Nima sababdan hokim shu narsalarni ko'ra bilib turib, joyida bir qanaqadir yechim topmadi degan mazmunda video murojaat chiqargan edik. 7 soat 8 soat o'tar o'tmas Xayrullo Bozorov shaxsan joyiga yetib borib turib, o'zini huquqiy baholarini berib, ekologiya atrof muhitni muhofaza qiluvchi organlar bilan masalani o'rganishdi hamda tez kunlarda o'z yechimini topishligi haqida o'zining munosabatini bildirdi hamda undan tashqari ko'plab muammolarni ham shu bahona o'rgandilar. Endi aytmoqchiman, ayrim ijtimoiy tarmoqda chiqib turgan bloger deymizmi ularni, jurnalist deymizmi, yo bir oddiy fuqaro deymizmi, aytishlaricha u odamlarni gaplari bo'yicha nimaga kecha yomonlab chiqqan rahbaringni bugun maqtab chiqarasan degan talqinda video murojaatlar tarqalyapti. Shunga o'zimni munosabatimni bildirib qo'yay. Tanqid bilan yomonlashni farqi bor. Tanqid bu kelajak mevasi. Yomon tarafi ham bor odamning, yaxshi tarafi ham bor. Har bir ishda xato bor, kamchilik bor. O'sha xatoyimizni to'g'irlashimiz kerak. Har bir odam, inson bo'lib tug'ilgan, ya'ni robot emas. Insonligimiz uchun xato qilish bu ayb ish emas. Har bir inson xato qiladi. U xatosini ustida ishlov beradi, tuzatadi xatosini. Aytmoqchimanki, har bir sohada o'ziga yarasha xato kamchiliklari bor. Hammamizda ham bor, bizda ham bor, sizlarda ham bor xatolaring. Bu xatoyimizni ustidan ishlashimiz kerak. Shu masala bo'yicha Xayrullo Bozorovga, viloyat Farg'ona viloyat hokimligiga alohida rahmat aytib qolaman. Sababi video chiqishiga hali ko'rmadim demasdan o'z joyida borib turib, masalani o'rganib turib, boshqa muammolarni ham yechishga harakat qilib keldi. Boshqa muammolarni. Men to'g'risi oddiy misoldaqa qarardim. Har bir murojaatga emotsiyaga berilmaslikka harakat qilaman. Oddiy murojaatdagi qarayman har bir masalani. Lekin bu masalada men odamlarni ko'rib juda ham achinib ketdim. Juda ham achindim bu odamlarni ko'rib. Sababi o'zlaring ko'ryapsizlar, hamma yo'q, sementmi, nima u oq bo'lib yotibdi. Atrof muhit zararlanib yotibdi.
Şu masala bo'yicha yana aytib o'tib ketishim kerak. O'sha zararlantirayotgan tadbirkorlarni faoliyatini mana Xayrullo Bozorov borgan, to'xtattirib qo'ygan, vaqtincha to'xtattirib qo'ygan. Sababi qanaqadir filtrlarni qo'yish kerak ekan tadbirkor, u filtrlarni qo'ymagan. U uchun ham alohida baribir ham javobgarlikka tortilishadi. Sababi inson qadri hozirgi paytda prezidentimiz olib borayotgan islohotlarda inson qadri ulug'lanadi. Hozirgi paytda inson qadri ulug'lansin deyapti. Insonni qadri birinchi o'rinda deyapti Shavkat Miramanovich. Xayrullo Haydbayevichga ham alohida rahmat aytamiz. O'z joyida borib o'rganib, masalani chiqargan mazmundagi videoyimizdan tashqari masalalarni ham o'rganganligi uchun ham alohida rahmat aytamiz. Shu uchun hurmatli do'stlar, sizlardan bitta iltimos. Kommentariyada juda ko'plab nimalarni ko'ryapman men. Shaxsiyatga tegishlar, haqorat qilishlar yo'q. Haqorat qilish keragi yo'q, hurmatli do'stlar. Kimnidir asabiga o'ynab, kimnidir achchig'ini keltirib, kimnidir shaxsiyatga tegish keragi yo'q. Hurmatli do'stlar, kommentariyada o'rinli tanqid qilishimiz kerak. O'rinli tanqid qilishimiz kerak. Tanqid qilish degani bu kimnidir haqorat qil degani bas. Bu kimnidir xatoi kamchiligini shunday ko'rsatib berishimiz kerak. U xatoni orqasidan kimdir ishdan ketish kerak emas. U xatoni tuzatishimiz kerak. Xatoyimizni ustidan ishlasak, aslida oldinga qadam bosishimiz bu 100% aniq masala. Masalani yechimi shunda, hurmatli do'stlar. Sizlardan bitta iltimos, o'zlaringni fikrlaringni haqorat qilmasdan, birovni shaxsiyatiga tegmasdan, birovni asabini buzmasdan kommentariya qismiga yozib qolishlaringni so'rab qolamiz. Sababi sizlarning fikrlaringiz biz uchun juda muhim, hurmatli do'stlar. O'sha tanqid bu kelajak mevasi. Mana Xayrullo Bozorov joyiga yetib borib, o'zini munosabatini bildiribdi. Haqiqatdan o'sha atrof muhitni zararlantirayotgan tadbirkorlarning faoliyatini mana to'xtatib qo'yilyapti. Va undan tashqari toza ichimlik suvi masalasida ham odamlar qiynalayotganligini aniqlangandan keyin mana bir oy ichida toza ichimlik suvi ham keladi Xayrullo Haydbayevich. Shuning uchun ham alohida Farg'ona viloyati hokimi Xayrullo Haydbayevichga ham alohida rahmat aytamiz. Odamlarni o'ylab turib o'z joyida borganligi uchun ham alohida rahmat aytamiz. Viloyat hokimi barcha murojaatlar qat'iy nazoratga olinishini ta'kidlab, har bir masalaning yechimi yuzasidan zaruriy choralar belgiladi va tegishli mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi. Uchrashuvning o'zida viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi boshlig'i hududda mavjud ekologik vaziyat haqida, ishlab chiqarish quvvatlarining atmosfera havosini ifloslantirishining oldini olish bo'yicha qilingan ishlar, ko'rilgan choralar haqida axborot berdi. Ta'kidlandiki, mahallaning o'zida 40 ga yaqin ishlab chiqarish sanoat korxonalari mavjud. Joriy yilning o'zida ekologiya organlari tomonidan tegishli tartibda 16 ta korxonada chang gaz ushlash qurilmalarining samaradorlik darajasi bo'yicha o'rganish o'tkazilgan. O'tkazilgan tekshirish natijasiga ko'ra chang gaz ushlash qurilmalari ishlash samaradorligi past bo'lganligi va talab darajasida emasligi sababli 10 ta korxona faoliyati tegishli tartibda vaqtincha to'xtatilgan. Yuqori samaradorlikka ega zamonaviy chang gaz ushlash filtrlari o'rnatilgandan keyin 6 ta korxona qaytadan faoliyatini tiklagan. Qolgan 4 ta korxonada ham filtr o'rnatish ishlari boshlangan. Viloyat hokimi barcha korxonalarda mavjud talab va normalarga 100% javob beradigan chang gaz ushlash filtrlari o'rnatilishini qat'iy nazorat qilish bo'yicha Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi boshlig'iga vazifa yukladi. Shuningdek, Sho'rsuv mahalla fuqarolar yig'ini hududini obodonlashtirish ishlariga zudlik bilan kirishish bo'yicha tuman rahbarlariga aniq topshiriqlar berildi. O'rganish davomida yangi gaz chang ushlash filtrlari o'rnatilgan ishlab chiqarish korxonalari faoliyati bilan ham tanishildi.